Yo mana qimorvoz bolalar. Internetda qimor o'ynayotganlar. Sizlarda ham bo'lgandir, bir shov-shuv bo'ldi. Hozir sal qaytib qoldi, Xudo xolasa. Juda bir qaynab oldilar yoshlar o'zlaring. Yorib yuboraman, yetib yuboraman. Yetilib yotibsiz mana. U sodda tilga olganda shu o'yinni chiqargan, shu programmani chiqarganlar harb deb o'ylaysizmi? Hech qachon yutqizmaydi bular. Bu programma shunaqa qilinganki, hech qachon yutqizmaydi. Farg'ona viloyatiga 2 million dollarni yutqizib beradi. Aniq bu. Lekin 100 million dollar ochib ketadi. Chunki baliqni tutish uchun, to'g'rimi, o'lja qo'yish kerak unga. 1 million, 2 million dollarni Va'dilga 20 ming dollar, Marg'ilonga 30 ming dollar, Qo'qonga 40 ming dollar qilib bo'lishadi. Ne qilib bo'ladi? Chunki men bittasi yutsam, oshda maqtanaman. Mana deydi, men Cobalt oldim deydi.